Lekin, aziz vatandoshlar, mana navbatda mana hamma shaharda yakunlayapmiz. Ko'rib baho beringlar. Videomiz yoqsa, bir dona layklarni bosib, поддержка qilib tursanglar, xudo xohlasa, yana ertaga yana bitta obyektimizni, xudo xohlasa, topshiramiz, uni ham joylab boramiz. Shunaqa ko'rinishda mana tarnovlarni ham qo'yib, hamma yo'g'i bilan qilib beryapmiz, trubalarni ham tushirib beryapmiz, chekkalarda trubalarimizni ham tushirganmiz. Obunachilar, bu ishimiz oqqi мокрый rangidan foydalanganmiz. Tarnovimizni 1 metrini 60 000 so'mdan, usta mehnati, шлифка плифка, hamma xarajati ichida 60 000 so'mdan qilib beryapmiz. Bu xonadonimiz общий 178 kvadratga bo'lib topshiryapmiz. Xudo xohlasa, videomizni oxirigacha ko'rsanglar. Mana navbatda mana xonadonimizni shunaqa ko'rinishda, o'ta go'zal holda qilib beryapmiz. Ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa, ishimiz yoqsa, obuna bo'lib, layklarni bosib, поддержка qilib turasizlar. Bu esa o'rtalariga hali o'ynaklarimizni qo'yamiz. Maytimizni ham olib qo'yamiz. Mana bu yerimizga ham hozir xuddi shunaqa ровный dan ikki yoq bo'lyapti. Xudo xohlasa, go'zal holda bo'lib bityapti. Hali ichkari shapkalarimiz ham bor. Mana bu esa mana гроб joylari, ошибка joylari. Ko'rib turibsizlar, 45ga 35 bo'lgan bu гроб joylarimiz. Hozir mana ichkarini tarnovlarni общий qilib, manaqa ko'rinishda arti va tunikalarimizni oxirida go'zal holda qilib beryapmiz. Mana trubalarimizni ham. Mana bu shapkamiz 1,60 chiqqan eni. Xudo xohlasa, shunaqa ko'rinishda tarnovlarni ham полностью qilib beryapmiz. Tarnovsini 57 metr tarnov ishlab xonadonimizga. Obunachilar, xudo xohlasa, videomizni oxirida nechi pulga bitganini общий qilib albatta aytib o'tamiz. Manaqa gullarimizdan, lola gullarimizdan ham qo'yib, ko'rib turibsizlar. Sizlar go'zal holda qilib beryapmiz. Bu beryapmiz 1,20 chiqqan eni, 1,20 chiqqan shapkamizga shunaqa ko'rinishda chiroyli ishlarimizni qilib beryapmiz. Obunachilar, xizmatlarimiz vodiy bo'ylab. Sizlar vodiydan kelib bo'lsanglarki, nomerlarimizni ekranda qoldirib ketamiz, murojaat qilsanglar, sizlarni ham xonadonlar shunaqa ko'rinishda chiroyli qilib beramiz. Bu ishimizni, xudo xohlasa, obunachilar, aytib o'tamiz, 178 kvadrat bo'lib bitta общий puli oyna poyna, tarnov, trubalari bilan 28 900 000 so'mga bo'lib bitdi shu xonadonimiz. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz vodiy bo'ylab, telefon qilaverasizlar. Описание da nomerlarimizni qoldirib qoldirib ketamiz, bemalol murojaat qilsanglar. Sizlar musofirda bo'lsanglar ham, Telegram, WhatsApplarimiz ham bor, bemalol murojaatga, aloqaga chiqaverasizlar.